Kuruvatçılık can getirdi Abdülla can. Su kereyim mi? Ha? Hala siz tomçılatıp, hala siz yongırlı su gepleş veremen dede. Ana! Dede dedi! Vay dört, vay dört! Hatım bas! Tezrak hayda! Kaka! Katta hala iniki ya! Hey Ahmet star, beka ki! Beka ki dedim, hos kunin korstama! Şakarsan şakar! Resmo! Tota! Dişli imkan! Nime deysen? Dara! Katta? Avtobuzay! Nime avtobuzay? Pahta! Katta! Ya hadi! Haydi! Resmo! Olayla! Stop razen klub. Endi ketib oluvchadi. Abdullajon, hamma fermerlarga olamiz. Omad start. Yurtimizdagi barcha fermerlarni hamkorlikka chaqiramiz. Abdullajon xizmatingizda bo'ladi. Toshkentga haydab polvon. Qo'yras bu. Ana sariq bola meni yerimda dada deyapti. Ana sariq bolami? Ha, ering hamma joyi tomchilab sug'orib yurgandagi dada deydi. Hayda Toshkentga polvon. Qishlog'imizni ham xotin bozor bosib ketdi, reisbon. Mayli, yaxshi boring-a.